Assalomu alaykum, hurmatli aka-ukalar. Tuzukmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Xudo xohlasa, bismillah deb boshlab oldik. Darsliklarni ko'pchiligiga manfaatli bo'ladigan umiddaman. Shunga juda e'tibor bilan kuzatib, hamda qayta-qayta ko'ringlar videoni va bir marta tushuntirib ketaman hamma detallarini. И hozir sizlarga berilayotgan narsa va o'rgatadigan narsa ichida 10 tadan bittasi bu kazinoning tematikasi hisoblanadi. Chet elda juda aktivni ishlatib kelinadi. Ya'ni oladigan bo'lsak bir 5 pips, 10 pips stop lossimiz bo'ladi. 10 pipsdan stop lossimizni oshish kerak emas. Bugungi biza hozir birinchi o'chirib o'rganadigan narsamiz, maksimal o'rganadigan narsamiz, man sizlarga hozir maket, ya'ni rasm tashlayman. O'sha rasm bo'yicha sizlar maksimalni ko'rib chiqishinglar kerak и o'zingizlarga mana shu narsani ko'zinglarni o'rgatib olishinglar kerak. Birinchi o'chirib oladigan bo'lsak, bizada fu agar ahamiyat bergan bo'lsa fu bor va S fu candle degan holatlari bor. Misol uchun bu bizada hozirgi holatda oladigan bo'lsak, bizani narximizni kuchli поглощение qilib yopilgandan keyin bu bizada strong funi shakllantirdi. Strong funi shakllantirgandan keyin bizada poy zonalar bo'ladi. Hali poy zonalarga nasib o'tamiz, chunki bu juda katta tematika bir-biriga bog'liq hisoblanadi. Bu bizada strong fu holati hisoblanadi. Ya'ni undan oldingi shag'am поглощать qilish. И strong funi har xil turlari bor, ya'ni slabый и hamda kuchli tarafdan, ya'ni kuchi tarafdan. И bizada bu sellga qarab narximiz oqib kelayotganda bu narximiz ham strong fu bo'lib turib sellga yopilyapti. Bu down trenddagi, chap tarafdagisi esa up trendda strong fu holati bo'lib kelyapti. Endi bu S fu bo'ldi. Xo'p, xullas S fularni tushunib oldik. Strong fu shag'amlarini hisoblab oldik mana. Endi bizga fu shag'ami kerak. Fu shag'ami qanaqa shakllanadi? Oddiy misol oladigan bo'lsak, bizning narximizni sellga qarab oqib kelayotgan bo'lsa, ya'ni down trend любой shag'am, просто sell shag'am bo'lib pastga tushib kelayotgan bo'lsa, undan keyingi shag'am bizani bu shag'amimizni lowini yengilab, ya'ni minimumini yengilab, narximizni tepada buy shag'am bo'lib yo sell shag'am, xullas farqi yo'q. Sell shag'am bo'lib yopilgandan keyin mana bizada bu yoqda A fu buyga shakllantirdi. Bu oddiy fu shag'am hisoblanadi. Fu shag'am ham kuchli hisobida kiritiladi. Fu shag'amda biz xohlasanglar retestidan buyga kirsa bo'ladi. Yoki-da keyingi bizada o'rganadigan narsamiz, ya'ni HKS zona shaklanishidan kirsak bo'ladi. Endi bu fu buyga bo'ldi. Bu esa bizada fu sellga bo'lib qoldi. Maqsad bizada shakllangan soyani yengilab narxni ichida yopilishi. Ya'ni oladigan bo'lsak, mana ko'rib turganingizdek soya yengilab ichida yopilib qoldi. Soyani ichida bo'lsa ham bo'ladi. Bizada bu yerda fu candle, ya'ni fu shag'am shakllandi. Biz buni retestdan kirsak bo'ladi, soyasidan kirsak bo'ladi. И holatlariga qarab baribir bizada eng kuchlisi baribir HKS ga taqaladi. HKS bu nima? HKS bu high confluence setup, ya'ni katta ehtimollik bilan yurib beradigan setup zona. Ya'ni kirish ehtimolligi, yurish ehtimolligi juda katta. Xullas bizada HKS qanday shakllanadi? Biz fu, S fularni o'rganib oldik. Endi HKS shakllanishi uchun bizada misol uchun oladigan bo'lsak, mana sellga qarab narximiz oqib kelyapti. Sellga qarab narximiz oqib kelayotganda mana narximiz oqib kelayotganda bizada lowni yechib, bizada fu shakllantirib qo'ydi. Yoki xohlasangiz S fu deb olsangiz bo'ladi. Undan keyingi bizani harakatimiz qanday bo'ladi? Bu shag'amdan keyin bizada avtomatik sell yoki buy shag'am shakllanadi. Misol uchun sell shag'am shakllandi deb aytaylik. Bizani mana shu A fu buyga bo'lgan shag'am bizani zonasiga unda mana shundan keyingi, mana o'rtadan keyingi shag'am, buni o'zini retesti bo'lishi kerak emas, esdan chiqazmanglar. Bundan keyingi shag'amni Retesti mana bundoq qilib oladigan bo'lsak, tegib touch qildi deylik. Mana shu shag'amni retesti, mana shu holat bizada 1x HKS hisoblanadi. 1x HKS. 1x HKS hisoblanadi. Ya'ni bizani potensial buy nuqtamiz hisoblanadi. Undan keyingi agar shag'am buyga yurib turib va sellga qarab yo'nalish atmay qilib turib sellga yurib yana bir marta bizada fu qilib beradigan bo'lsa, bu yerda уже bizada 1x, 2x HKS hisoblanadi. 2x HKS bilan bozor narxi buyga ma'lum bir likvidlik taraf qarab yuradi. Nasib qilsa, masalan, xudo xohlasa kitobi ham bor. Kitob tashlab yuboraman. Ya'ni likvidliklar bo'yicha, qanaqa likvidliklar bo'yicha ishlaymiz, o'shani kitobi ham bor. Xudo xohlasa nasib qilsa tashlayman. Hozir qani bu yerda bizada 2x HKS bo'ldi. Hurmatli aka va ukalar, 2x HKS. Endi biza buni bozor real holatini ko'rib chiqamiz. Mana bugungi holatga keladigan bo'lsak, ya'ni 16-may holatiga keladigan bo'lsak, bizada mana fu buyga shakllanib qolgan. Fu buyga shakllangandan keyin bizani ehtimolligimizda bo'lgan buyga ketishga narximiz, ya'ni qayerdan bildik? Bizada 1x buy qildi, mana 2x buy qildi, mana 3x buy qildi. Определенный likvidgacha yurib berdi. Ya'ni bizani mana shu yerda manipulyatsiya qilinmagan shag'am likvidligimiz bor edi. O'sha likvidligimiz, ya'ni inside bar bo'lib qoladi, high va low ichida shakllanib qolgan. O'sha yerdan biza kirib ketdik. Endi biza kirib ketishimiz uchun qanaqa shakl, qanaqa bizada stop loss bo'lgan? Birinchi очередь aytadigan bo'lsak, как опытный bu sferada menda mana shu holatida retesti bo'lgan. Ya'ni stop lossini hajmi va take profitni hisoblaydigan bo'lsak, mana hisoblaydigan bo'lsak, bizada 10 pips, uzog'i 10 pips bo'lgan ekan. 10 pips holatiga agar bizani take profitimizni olsak, 1ga 7, undan oldingi likvidgacha bo'lsa, 1ga 8 holati bo'lgan. 1ga 8 holatidan отработка si kirib ketilgan. 1ga 8 holatdan kirib ketilgan. И biza multi time frame qilib turib bu holatini ishlatsak bo'ladi. Ya'ni mana bugungi holat, mana hozirgi holatda oladigan bo'lsak, mana bu yerda bizada fu bo'lgan ekan. Fudan mana 1x, 2x buy bilan ketgan. Bizani stop loss hajmimizni oladigan bo'lsak, agar bu yoqda shakllangandan keyin oladigan bo'lsak, pastigacha bo'lsak, mana 14 pips bo'lgan, ya'ni bozor holatiga qarab. Lekin ertaga buni ko'p narsalari bor o'rganadigan. Chunki hamma narsa bir-biriga bog'liq deganim sababi bu yoqda bu likvidni yechgan, likvidni yechib turib, biz likvidni yechgandan keyin bizni minimumidan ozgina 1-2 pipita o'ta razitsa biz kirishimiz kerak o'zi aslida. Ya'ni bizani riskimiz 6 pipsgacha qisqaradi. Bizada mana tepada yana bitta mana fu bor, mana fuga retest bo'ldi. Fuga retest bo'lib bizada yana bozor narxi buyga qarab ketdi. Ya'ni men hozir o'rgatayotgan narsa sizlarga shunaqa возможность beradi, что manipulyatsiyalarni his qilasizlar. Bozorda bo'layotgan manipulyatsiyalarni his qilasizlar. И также oladigan bo'lsak, mana 1 soatlik time frame olaylik. Bozor narxi buyga yoki sellga yurish uchun, misol uchun, fu shakllantirish kerak. S fu candle mana oladigan bo'lsak, mana fu buyga bo'lgan. Mana bu yoqda bizada 1x HKS bo'lgan. И вот 2x HKS bo'lgan. Bu HKS ishlamaganligini sababi ham bor. U sabablari bizani, ya'ni men darsliklarda xudo xohlasa mana bolalarga o'rgatib kelyapman. U narsani bolalar ishlatishgandan keyin ancha muncha tushunib olishdi. Что nimani hisobiga HKS ishlamagan, shu yerda ham sabab bor. Biza sellga kirib ketishimizga sabab bo'lgan. Buni men darsliklarda bolalarga tushuntirib o'tib ketganman. Hamma narsa bilan. Misol uchun, mana bu holatda ham mana ishlamagan, mana aytishinglar mumkin. Mana tepaga 1x bergan u, lekin pastga qarab ketib qo'ygan. Har bitta mana shu yurishi sababi bor. Hammasi mana shu narxlarni ham mana kelib turib mana ichga shakllantiryapti, pastga beryapti. Hammasini sababi bor. Chunki men sizlarga aytayotganimdek, juda ko'p nima deydi, individual o'qishim bo'yicha juda ko'p, misol uchun, bizada dars bo'ladi, offline darslar, misol uchun, onlayn darslar bo'ladi. Что bitta darsingni o'zida ichida oladigan bo'lsak, 10 ta 15 ta bizada paragraflar bo'ladi. Oladigan bo'lsak, simmetrik narx bo'yicha ham Oladigan bo'lsak, ko'pchilik adashtirib yubordi. To'g'risi, kimdirlar qanaqadir mana biza bilamiz simmetriyalar deyishib, chuchvarani xom sanashibdi, u narsani bilishmaydi. To'g'risi, u narsani bilishmaydi, chunki bu narsa endi biza mana shogirdlarimizga o'rgatganmiz, kuniga nechta setup beryapti? 2ta, 3ta, to'g'rimi? Minimum bitta beradi, lekin stop lossimiz necha chiqyapti? Maksimum baribir hozirgi bozor volatilности unda ham 10 pips maksimum chiqyapti, lekin bitta yurib berishi 10 dollar, 20 dollar yurib beryapti. Agar 1 soatlikda oladigan bo'lsak, 30-40 dollar yurib beryapti shu bozor kun bozor holatiga qarab turib. Endi bizani ochiqchasi oladigan bo'lsak, akalar, ukalar, yo'nalish sal qiyinroq, lekin qiyin bo'lganiga yarasha bizani yo'nalish bilan ko'p odam unaqa ishlamaydi и nima deydi, buni ishlash вероятности judayam yuqori, koeffitsiyenti judayam yuqori. Bizada u strategiya emas, bizada sistema. Bizada sistema, sistema bo'lganligi hisobiga отработка sini, нормальный отработка sini qilib beradi. Mana bu yoqlarda ham bizada HK zonalar bo'lgan ekan. Mana 1 soatlik time frame'da o'zi sizlar agar low time frame'da kirib ketsanglar, multi time frame qilib turib 5 minutdan 1 minutgacha tushib borishimiz kerak. HK zonalarda. Mana bu yoqda ham mana HKS mana. Bizada уже buyga bozor направление berib bo'lgan. Undan keyingina bozor ликвидность larni tashlab turib, ликвидность larni yechgani bozor narxi kelyapti. Mana bugungi kunni oladigan bo'lsak, nimani hisobiga bozor narxi tushib ketdi deb agar ko'radigan bo'lsak, bizada ham ликвидность bo'lgan. O'sha ликвидность larni yechgani tushgan bozor narxi. Mana bu yoqda ham bizada ликвидность bo'lgan. Likvidni yechib mana reaksiya bergan. Tepaga qarab otgan. И также bizada HK zona shakllantirgan. HK zona shakllantirib, sizlarga qarab bozor narximiz yurgan. Endi biza hozirgi holatda low time frame bo'yicha qarasak, endi HKSlar bo'yicha qaraydigan bo'lsak, bitta направление ketayotganimizda полный bozor bizaga HKS beradi. Mana misol uchun Fushag'amga mana retestga kelyapti. Fushag'am retestdan biz kirib ketishga haqlimiz oladigan bo'lsak, mana retest berib, mana soya bilan pastga qarab yopildi. Misol uchun siz chakana savdogarsiz deylik. Endi man bu narsani совет etmayman, chunki bizning stop lossimizni har doim mana misol uchun mani o'zimni stop lossim olsak 5-10 maksimum 10 pipsgacha olaman. Menda ham stop yeydi, man tan olaman stop yeydi, lekin man bitta сделка m bitta ochganimda o'sha man qilgan zararim misol uchun olib chiqib beradi. Bu yoqni oladigan bo'lsak, mana нормальный yurib berganda mana HKS reaksiya berib, pastga qarab HKSga yurib bergan. A bu yoqlarda bizani HKSimizni hisoblamaydi. Qachon bizada HKS zona bo'ladi, buyga potensial bo'ladi. Qachonki FU yoki AFU zonaga kelib turib, bizada mana shu zonani buzmasdan turib hurmat qilib bersa, o'shandagina bizada FU yoki HKS bo'ladi. O'shandagina HKS bo'ladi. Bo'lmasa bu bo'lmaydi. Oddiy misol oladigan bo'lsak, mana bu holatda oladigan bo'lsak, mana bizada mana soyani ichida yopilyapti. Misol uchun 1x qilyapti, lekin buni ishlamaganligini sababi bor. Buni hurmat qilib berganda отработка sini qilib beradi. Lekin agar bozor bir xil yo'nalishga qarab ketadigan bo'lsa, misol uchun down trend ketyaptimi yo misol uchun up trend qarab ketyaptimi, o'sha holatda sizlar bemalol buni отработка siga multi time frame kirib ketsanglar bo'ladi. O'zinglar misol uchun ko'rib chiqinglar. Mana ishlamagan joylarini, uni ularni sababi bor. Ularni to'g'risi bizani o'quvchilar biladi. Но, sizlar mana shu narsalarni o'rganib turib, nasib qilsa agar man sizlarga hozir kitobni ham misol uchun kerak bo'lsa tashlab beraman. Agar misol uchun kerak bo'ladigan bo'lsa, man u narsani опрос qilaman. Что kitob kerakmi, yo'qmi? Kitob tashlaganimdan keyin sizlar o'sha ancha muncha narsani tushunib olasizlar, ликвидность turlarini tushunib olasizlar. Nima sabab bu yerdan kirib ketilgan? Chunki основной oladigan bo'lsak, mana shu shag'amni qimillashi bu yerdan bekorga emas, chap tarafda katta likvidlikni yechgan bo'ladi. U likvidlik lowda turmaydi. Ko'pchilikni xayolida likvidlik lowda yoki highda. Yo'q, unaqa emas. Bu yerda o'zi ликвидность bor. Manipulyatsiya qilinmagan shag'am bo'lishi mumkin yoki misol uchun boshqa va hokazo bo'lishi mumkin. И bizada mana pastda nima qildi mana 1x HK shakllantirdi, bozor narxi tepaga qarab otib yubordi. Buyga qarab uchib ketdi. И buyga qarab uchib ketganda mana o'zidan keyin yana mana qarayotgan, ko'rayotgan bo'lsanglar, mana tepaga bizada buyga setuplar berib ketdi mana. Buyga setup, buyga setup, полный buyga setup berib ketdi. Hop, 1 minutga tushsak, lekin 1 minutda juda manipulyatsiya ko'p. Endi men hozir oxirgi individual o'qishim bo'yicha gapiryapman. Bu hozir man sizlarga o'rgatayotgan, ko'rsatayotgan narsa eng qiyin, eng qiyin yo'nalish deb hisoblanadi. Eng qiyin yo'nalish deb hisoblanadi. Chunki bu yerda biza har bitta shag'al manipulyatsiyalarni o'qiymiz. Mana oladigan bo'lsak, bizada bu yoqda mana 1x HKS bo'lgan, buyga qarab surgan. Mana bu holatda ishlamaganligini sababi bor. Nimani hisobiga HKS ishlamaganligini sababi bor. Nimaga sellga oqib ketgan? Da shunaqa vaziyat bo'ladi, sizlar manipulyatsiyalarni qilib turib, sразу mana shundan sellga kirib ketasizlar. Уже bo'ldi, buyga biza bilamiz potensial ketishini, mana kichik stop losslar bilan bizada mana fu bo'lsa, fuga mana retest beryapti. Fuga retest berib turib, kichik stop loss bilan bizaga mana 1 minutning o'zida mana 2 pip stop loss bilan berib ketyapti. Endi bu fu bo'lib qoldi, to'g'rimi? Fu bo'lgandan keyin bu yerda ham mana 1x berib ketyapti. 2x даже. 2x HKS bilan bozor narxi ketyapti. Endi biz buni o'ngga tortib qo'yamiz, chunki kuchli HKS zona hisoblanadi. Mana kuchli HKS zona bo'lganligi hisobiga shu yerga keldi, shu yerda reaksiya olib, yana bizani hayimizni yechgungacha ketdi. Ya'ni oladigan bo'lsak, o'ylaylik mana potensial kirib ketish. Mayli 8 pips oldingiz, tepagacha. Tepada likvidnost bor. Likvidnost yechgani chiqqan, mana likvidnostda turi bor. Mana likvidnostdan yechganda bozor narxi oqib ketgan. O'sha yerdan. Ha, buni oqishini ham sabab bo'lgan. Определенный likvidgacha ham take profit tanlanadi. Endi 1ga 20 ishlanyapti oddiy misol. Pastdan ham misol uchun oladigan bo'lsak, bizda qayerda 2 pips bergan. 2 pips holatidan biz o'sha take profitgacha ham oladigan bo'lsak, biz narximizni buni yechgandan keyin, misol uchun men maslahat beraman, 1ga 5, 1ga 10 ishlab turib, undan keyingina mana oddiy misol mana bizda bu yerda likvidnost bor. Mana likvidgacha ham ishladi deylik. Mana likvidgacha ham ishlaganda biz necha 1ga 33 ishlayapmiz. To'g'ri, bu narsa nerealniy deydi. Nerealniy qachon bo'ladi? Qachonki ishlashni bilmasangiz. Oddiy misol bu yerda ham mana bizning nima zonamiz bor ekan? Kuchli HK zonamiz bo'lgan ekan. Mana 1x bo'lgan ekan, mana 2x bo'lgan ekan, mana 3x. 3x bilan bozor narxi birdaniga oqib ketdi. Mana korotkiy pozitsiya qilamiz, biz pastdan pastdagi likvidgacha olamiz. Mana 10 pips oldingiz deylik. Olganingizdan keyin mana likvid mana. Ha, 1ga 4 ishladingiz. 1ga 4 ishladingiz, 1ga 4 отработкасini qildingiz. Undan keyin agar bizga HKS bersa, HKS bo'yicha misol uchun kirib ketsak bo'ladi отработкалariga. Tepadan oladigan bo'lsak mana 1x berdi. Bu yerda pastga tushganligini ham sabab bor, aytib o'tganimdek 2x berdi, buyga qarab 3 berdi. Tepada bizda nima zona bordi? HKS zona bordi. HKS zonani yana fuga retest 1x, 2x bilan bozor narxi yana oqib ketdi. Pastda nima bor bizda? Likvidnost bo'lishi kerak, yo oxirgi bizani poy zonamiz bo'lishi kerak. Bizani poy zonamiz mana bu hisoblanadi. Mana shungacha ham take profit olsak bo'ladi. Chunki HKS agar kuchli bo'lsa, HKS buzib ketmaydi. Mana o'sha hisobiga bu yoqda buzmagan. Biz tepadan pastga oladigan bo'lsak, endi soyalardan обязательно o'zi kiriladi, o'zi oladigan bo'lsak, shunga u qo'lni o'rgatilinadi, обязательно savdo qilayotganda psixologiyani ham o'rgatishgan. 1ga 9, 1ga 10 ishlanadi. Endi bu holatga, mana shunaqa holatda ishlash uchun aytadigan bo'lsam, bukvalno 4-5 oy ketadi bunga. To'g'risi hali ko'p narsani bilish kerak, chunki time frame, vaqt oralig'i kuchi bor, manipulyatsiya zonalar bor, juda ko'p va hokazo narsalar bor. Endi, в принципе, lekin отработкasi zo'r qilib beradi. Bozor har bir qadamini, misol uchun, bozor yo'nalishini kontrol qilib o'tirsa bo'ladi. Nimani hisobiga bu yerdan отработка qilib beryapti? Nimaga mana shundan buy ketyapti? Misol uchun, mana bu yerda buy ketganda bizda nima berib ketdi? Mana 1 minutga o'taylik. Misol uchun, 1 minutda o'zi biz savdo qilamiz, 1 minutda mana bizda HKS berib ketgan ekan. Bizda o'zi mana bu yerda potensial уже atmay qilayotganda yo'nalishi biza kirib ketgan bo'lardik. Уже bergan bu yerda. Endi biz 3 minutga o'tamiz. Endi pastga tushdi, pastda likvidnost yechdi. Bizda qanaqa imkoniyat bor edi? Mana fu buyga, fuga HKS mana retest berdi, mayli. Undan keyingi shag'amni ham oladigan bo'lsangiz, mana bizda 1x HKS qildi deb bozor narxi pastidan уже bizga informatsiya berdi. Даже siz chakana savdogar bo'lgan taqdiringizda ham ochadigan bo'lsangiz, lekin maslahat berma, bunaqa o'zi, chunki ishlash o'zi noto'g'ri. Kichkina stop loss bilan bu yerda ma'lumot topib turib, minimallashtirib, ya'ni maksimum 10 pipsgacha olib borib biz o'zi kirishimiz kerak. Minimalni 1ga 5 ishlashimiz kerak, yo undan ko'p. Likvid yechgungacha. Mana shu yerda 1:20, 1:30 bu grafikda hozir ko'rsatib berish oson deyishinglar mumkin, lekin sizlar praktika qilib turib, nima haqida gapirayotganimni his qilsanglar, ertaga o'zinglar tushunib olasizlar, shu man sizlarga judayam kuchli narsani o'rgatdim. Chunki har bitta bozori narxini manipulyatsiyasini o'rganamiz. Lekin 1 minutda buni отработкasiga kirish kerak emas. 1 minutda kirish xato, chunki 1 minut juda nima неаккуратный time frame hisoblanadi. Lekin biz 1 minutlik 1 minutligiga kirib turib, biza ma'lumot tortib olsak bo'ladi. Ya'ni o'sha 1 minutga kirib turib, nima deydi, low time frame baribir, ну, praktikasi bizga kerak bo'ladi. Nimaga? Riskimizni minimizировать qilishimiz uchun kerak bo'ladi. И даже bugun этот simmetrik narx bo'yicha berdimi? Да? Simmetrik narx bo'yicha necha pips yurdi? 100 pips yurib berdi. Nechidan berdi? Bizani teparoq narximizdan berdi adashmasam. Ha? Ha, 3207 dan sell berilgan ekan. 3207 dan. Ha, 3207.50 dan berilgan. 3207 dan berilgan ekan. Bozor narxi sellga ketayotganda ham sellga отработкasi bemalol kirib ketsanglar bo'ladi mana. Cho'chimasdan, zato stop kichkina bo'ladi. Bizada true stop degan narsalar bor. Mana sellga atmay qilib qo'ydi, atmay qilganda mana stop bo'lsa mana shu bo'ladi. Ochasiz, HKS tepasi bo'ladi. Mana 10 pips bo'lsa pastgacha likvid hechkingacha kirib ketaverasiz. Endi biz likvidlarni hozir qidirib chiqamiz, likvid holatini. Ya'ni biza bu time frame bo'yicha bizada yo'q ekan, pastda bor ekan. Mana. Endi men to'g'ri hozir mana shu ko'rib anaqa qolman, lekin endi men bu yo'nalish bo'yicha baribir bilaman. Hozir boshqa time framelar bo'yicha qidirib ko'ramiz. Mayli, bizga kerakroq likvidni olamiz. Mana bizada likvid. Shu yerda o'zigacha olsa ham bizada 1:26 bo'lgan. Keyin 15 time framelarda bizada baribir likvidlar pastda bo'lgan. Mana shu yerda ham likvidni yechgan, likvidni yechib ma'lumot berib, bayga qarab narximizga yurib bergan. Endi buni oladigan bo'lsak, в общем aytadigan bo'lsam, buni o'zidan ham misol uchun foyda qilsa bo'ladi. Agar misol uchun bitta mexanizm bilsanglar ham, lekin yo'nalishni bilsanglar, chunki men aytayotganimdek, bu juda ahamiyatga ega. Biz 12 soat, 22 soatlarni ishlatamiz. Nimaga? Yo'nalish topib olish uchun. Bizada poy zonalar bo'ladi. Misol uchun mana shu yerga narx keldi, bu yoqda poy bo'ladi. Kichkina poy zonada bizada reaksiya kutamiz. Misol uchun ikkita, uchta poy bo'lib ketishi mumkin, lekin bittasini stopini ikkinchisi yurib bersa, 1:50, 1:100 ishlanadigan joyi bo'ladi. Shunaqa joylari ham bor. Agar sabr qilsanglar, u narx kelmaydi. Biza mana bu narxga aytadigan bo'lsam, biza o'tgan hafta o'zi selga ketishga aniq bo'lgan. Sababi bizada 1x HKS bo'lib yopilgan bozor narxi mana. Bu fuga nisbatan 1x HKS qilib yopildi, selga bo'lib, o'shani hisobiga selga oqib ketdi. Bu hafta biza hozir 7 soatdan keyin bu bay yopilgandan keyin biza bu hafta biza keyingi hafta, to есть keyingi hafta bay kutsak bo'ladi nasib. Keyingi hafta bay kutsak bo'ladi. Buni ham sababi bor. Bayga ketishini ham sababi bor. Haftalik yo'nalish bo'yicha bayga beradi. Ha, biza dnevka bo'yicha, dnevnoy bo'yicha, bizada mana likvidnostni yechdi. Praktik pastda unaqa bizada likvidnost yo'q. Endi tepaga qarab bizning narximiz harakatlanishi kerak. Likvidnostlar qarab turib. Misol uchun bizning birinchi narximiz uch ming uch yuz, yigirma uch holatida bo'lib turibdi. Biz haftalik bayga yopilib berish kerak. Ozgina atmay qilib turib bizning yo'nalishni. O'shandan keyin biz bay kuzatsak bo'ladi nasib, chunki polniy yo'nalish shu narsani beryapti bizga, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, bu savolinglar bo'lsa, men savollar bo'yicha ссылка qoldirishim mumkin. Iloji boricha maksimalni qilinglar, nasib, xudo xohlasa. Bu hozir o'rgatgan narsam o'ntadan bittasi. Bu men sizlarga ko'rsatayotgan narsam. Nimaga qilinglar deyapman? Chunki men shu narsa bo'yicha ko'rgan bo'lsanglar, o'n mingdan to'qson mana shunaqa bitta ochaman, ochgan joyimdan narx yurib ketadi. Hamma qiziqadi shu narsaga. Men shuncha paytgacha o'rgatmagan edim hech kimga. Hozir shogirdlarimga уже boshladim, xudo xohlasa boshlashdi. Yoqdi ularga ham, ular mazza qilishyapti. Juda ham xursand, ko'z tegmasin ko'pchilik. Lekin ular bilan qiladigan ishimiz ko'p. Xudo xohlasa ularga men berilmagan sekret joylari bor. Bu narsani, bu yo'nalishni, sistemani xudo xohlasa mana shu narsalarni o'tib, dars qilib, maksimal bosamiz. Sizlarga ham omad tilab qolaman. U bu savollar bo'lsa, men yozib qo'yaman. O'sha yerda Muhammad Aziz degan bola bo'ladi. Bemalol so'rasanglar bo'ladi. Bizada ozgina ma'lumot berib o'tib ketaman. Nimani hisobiga Man individual o'qish bo'yicha ko'p qo'yaman. Ko'p qo'yayotganim sababi уже bu mani eng oxirgi individual o'qishim bo'lyapti. Man boshqa dars o'tmayman, chunki hozir ko'rsatgan narsalarimni в общем oladigan bo'lsak, hammasini birga qo'shib ishlatilsa, bu нереальный narsa, что sizda vaqt ham bo'lmaydi misol uchun dars o'tishga. Man bu narsani qilayotganligim sababi ko'proq komanda yig'ib turib, o'sha komanda bilan xudo xohlasa полный birga bo'lib ketish. Chunki mani eski o'quvchilarim ham bor, misol 7 oy, 8 oylik o'quvchilarim bilan haligacha biz birga dars qilamiz, bir o'zimiz ham ustimizda ishlaymiz. Maqsad 20 pips, 30 pips stop loss qo'yib, 50 pips, 60 pips, 70 pips, 100 pips take profit olish emas. Manda maqsad минимальный 50 pips stop loss olib, максимальный 110 pips stop loss olib turib, take profitimiz 15 dollar, 20 dollar, ya'ni 100 pips, hozirgi bozorda 150, 200 pips holatda olib chiqib ketish, ya'ni birga 20, birga 30. Misol uchun, uchta сделка ngiz o'xshamaganda, bitta сделка ngiz o'xshasa, siz o'sha yerda oladigan bo'lsak, 160 pips foydada bo'lish. Maqsad o'zi shu, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, maksimal harakat qilamiz. Agar o'qimoqchi bo'lsanglar, bemalol kelaverasizlar. Lekin eslatib o'taman yana bir marta, bu eng oxirgisi. Bundan keyin bo'lmaydi. Xudo xohlasa, bundan keyin bo'lmaydi. Shunga xohlasanglar o'qinglar, xohlamasanglar o'qimanglar, o'zinglar bilasizlar. Sog' bo'linglar, hammanglarga omad. Hurmatli aka ukalar, mana shuni отработка sini qilinglar. Tillada bu zo'r отработка qilib beradi. Xudo xohlasa, bu zo'r отработка qilib beradi. Maza qilib savdo qilsanglar bo'ladi, xudo xohlasa.